Киберкобра на связи. Если ты молодой поц, хочешь получать деньги из CPA сетей, но не знаешь, где взять трафик, тогда кликай по ссылке в описании. Киберкобра научит тебя выжимать трафик из Инстаграма и сливать на CPA сети, и ты станешь богат, мой друг! Нормально. Hov. Alo. Ha, jonim. Ой, o'rtoq, как дела? Что делаешь? А, братан, как дела? Скоро? Qalaysan? Yaxshi, o'zing qalaysan? Алло. Да. Ну, скоро, да, я же не знаю, я целый день дома Как ты, работаю, братан, дела нормально? обязательно. Езинку, Езинку. Привет, друзья, привет, Андрюша, как Ну, дела? потерпи. Еще месяц, любимая. Yana Ha. bir oy qoladi. Алло. Jafar. Yani, издеваться qilyapti, bir oy qoladi deyapti. Bir oy emas, 2 oy qolasan, aytaver to'g'risini. Vaqt aldab. Как жить, братан, нормально? Bir oy qolmaysan, 2 oy qolasan, aldama qizingni deyapti. До вечера чем занимался? Avo. Да мы поехали, это, Да, ресторан да. такой, клуб. Ну ладно, jonim, я позвоню. Если очень хорошо. Дома гости, если не сейчас сфотографирую, отправлю тебе. Хочешь? Ну, mana shu ertalabdan ish qilyapman hayotim. Mana Сидел, лежал, сидел. А, понятно, приветик, Ну ладно, я тебе приветик, как позвоню. дела? Хорошо, освободишь? Хорошо. Sog'inibdimi? Yo! Sog'inibdimi? Shunchalik. Заебал qilyapti-da. Nima deyapti? Kel debmi? Ke deyapti. Каком В каком городе ты? В городе Самарканд. Ayt o'zi yashaysan. Sen kel deb. Kelin bo'lib endi bir yo'li. Onam hayda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Joniga. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Qandaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Qandaysiz? Joniga o'g'lar. Yaxshimi? Eng yaxshi. Katta yigit yo'qsanmi? Assalomu alaykum. Bu kim o'g'li? Yo'qsan. Taniyman, bunaqa joyda ko'rdim, taniyman-da. Bular mani tanimasa kerak. Yaxshimi? Taniyman, nimaga tanimayman? Taniysan. Sen qolasanmi? Ayolga salomat ketsin. Пока. Rahmat. Mayli, kelaksiz. Yo'qlamas, sasilmas, пока. Пока. Umar. Тренируешься и не сиди просто так, брат. У меня сейчас времени ты Самаркандам всех. Да, Самаркандаман. Nima yozishyapti? Привет, привет, всем привет. Eshitdim что-то. Norik. Nimalarga kimga yozibdilar. Ularni aytsin. 10. Это не друг, он это мой брат. Man bilaman-da, deng desa. Ислам. Он скоро будет открыт тоже. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Yo'q, hayolim ketib qolibdi siz bitta narsa Pul demoqchi. kerak demoqchi eding. Yo'q, pul kerak demoqchi emas edim. Kisamda где-то 7-8 ming pulim bor, qo'l xohlasang. Ha, yo'q. Yo'q, bu Приятно, Приятно. Рустам. Иди вот мои штаны, джинсовых штанов в Men левом кармане. Krossovkani kiyib zeriktirdim. Kiyib, yechib, kiyib, yechib. Zeriktirdim. O'zim kirib olib chiqib berishim kerak. Yo'q, pul kerak emas menga. Qayerga boraman pul bo'lsa. Привет. Qani qo'shni qani yo'l bering. Salom, Endi. salom. Endi. Endi крыша, а вы в Самарканде, да, мы в Самарканде сейчас. Kelin o'tiribsanmi? Topgan уже kelin bor. Amerikadan. Bungami? Ya, shida Andijondan. Kerak emas, Andijonda emas, kelin kartalik dokumentlik topish kerak. Ketsin, keyin qizimni olib ketaveradi keyin развод qilib. Ha, siz topmayapsiz shu narsani. Yosh kattasan, yosh to'g'ri kelgan kerak. Hay, hayda, не Ey, mana bu yerga ketib ketishim kerak edi. Green card.